Sherbek aka. Mehmonni hurmati bitta olishtiring. Mana shu yerga olishtiring 100 ming so'mdan ruschilar hisobidan. Sherbek polvon, kel. Kel polvon. To'xta, to'xta, bu yoqqa Abdubekjon. Surxondaryolik polvon bu yoqqa kel. Bu polvon men tushunishim bo'yicha televizorda ko'rganman, oz-moz olishganman. Bu ikki захват, односторонний захват emas uka. To'g'ri, bitta qo'l poyezda tepada yuribdi. Bu 70% aktiv lekin. Yana shetib olishaversang zotini beraveraman uka keyin. Ertaga keyin internet portlaydi. Bilasan-a? Nechi qo'l bo'ldi? Menki beraman agar xohlasam. 3 qo'l bo'ldimi? Olishasanmi dakansan? Olishasanmi nima? Arslon aka o'g'lim. Hozir. Olish. Olamiz. Mana Olish. Yana 2 qo'l. Заправка qil. Men aytdim belboqqa ikkala polvon rozi bo'lib kelasan deb olishtiraman. Sherbek polvon kel. Ittifoq mahallasidan Sherbek polvon, Sherxon aka o'g'li. Bunga talab qilyapti. Buxoro Olatdan Javlon polvon. Kim bo'sh hakamlar? Malik. Bo'shmisan? Polvon, nima qilyapsan o'rtada ekan, ey? Kurash tomosha qilyapsizlarmi? Sen ikkalang shetib arilib yuraversang olishmaysan aytib qo'y. Men aytdim, borib Ikkita o'tir, qo'l olishtirman nimaga berilgan, ey? dedim. Ikkita qo'l Mana nimaga qara, berilgan? sendan katta Alpa akamlar yo'q. o'tiribdi, hali hurmatim bilib. Xo'p. Yana qara o'rtaga ro'za. Ha, shu odamlar oldida o'tir ekan. Navoiylik polvon. Ko'ryapsanmi? Yaxshi gapirsang shu qishloq odamlariga uydan choy damlab beramiz. Olatdan Javlon polvon. Mahalliy polvonlardan Oh. Sherbek polvon. O'zi chumon chiqib Mana qolibdi shu o'zi. O'zi chumon chiqib Cheta qolibdi. shahrida o'z tadbirkorlik faoliyatini olib borayotgan ukalarning nomidan 500 ming so'm boshlanishiga. Ma. Ma. Kirpi sen taekvondistdan bo'lsa hozir. Nima bo'lyapti, O'l, Beyjan? bitta qo'l bilan olish, bitta qo'l bilan. Nima bo'ldi? Kurash. Xalq mendan xafa bo'lmangizlar. Erta xudoylikda shu ustidagi bakovul javob beradi halol haromini. Men bir yigitni endi o'rtaga chiqarib qo'yib, buni nafsoniyatiga tegish niyatim yo'q. Lafzidan qaytarib. Ertaga agar noto'g'ri so'dalik qilgan bo'lsa, o'zi javob beradi u yoqda. Men emas. Sherbek polvon bilan Buxorolik polvonniki Rossiyadagi ukalar nomidan boshlanishiga 500 ming so'm. Hoja, Hasan. Yo'q, ey, sirma, chekkani zotni. Ishla, tepa захват ishla. Yo'q, sirma. Bo'ldi olishtiramiz. Yonbosh yo'q emas, yo'q. Davay, davay. Olishaver qani agar sen hali ikki qo'l olishtirib Mayli. yo'q, unda anaqa O'tir, Inson, olishtiramiz. Mana qo'y. Mana qo'y. Mana qo'y. Mana chiroyli davra bo'lyapti. Pastda ikkita para, bu yerda bitta, 5 ta para qolding. Mana o'rtada 5 ta polvonlar shunday tugatadi, beshovingga olishasan. O'tir. O'tir olishasan. O'tir. Nima bo'ldi Kirpi polvonniki? Kirpi polvon bitta saltayam bo'lsin endi elga.